Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Targetda mental narxmetika bo'yicha murabbiylik kurslarini tashkil qilganmiz va mental narxmetika bo'yicha yosh bolalarni o'qitish kurslarini tashkil qilganmiz. Hamda Abuturin 2.0 loyihamizda kasbiy ta'lim yo'nalishida mental narxmetika kursini tashkil qilganmiz azizlar. Mana shu mental narxmetika sohasi bo'yicha kim dars o'tadi? Qanaqa dasturiylar bor degan savollar juda ham ko'p uchrayapti yurtdoshlarimizdan. Shu savolga bugun oydinlik kiritamiz azizlar. Demak, mental narxmetika sohasi bo'yicha biz 2019-yilda Yevrosiyo bo'yicha mental narxmetika assotsiatsiyasi bilan franshiza imzolaganmiz va O'zbekistonga franshizasini olib kelganmiz. Unga ko'ra bizning metodistimiz Yaxshiboyeva Nigora opamiz Moskvaga borib, aynan mana shu assotsiatsiyaning eng katta o'qituvchisi Jonsen Fu nomli katta o'qituvchining qo'llarida treningdan o'tganlar. Hozir mana shu haqida to'liq ma'lumotlarni Nigora opamning o'zlaridan eshitamiz azizlar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz Nigora opa. Assalomu alaykum. Nigora opa, birinchi bu nimaga o'tishdan oldin o'zingiz tajribangiz haqida, umuman mental narxmetikaga qanday kirib keldingiz, shu haqida qisqacha yurtdoshlarimizga aytib bersangiz. Assalomu alaykum hammaga. Avvalo taklif uchun kattakon rahmat. Mental narxmetikaga kirib kelganimga 4 yil bo'lib qoldi. O'g'lim sababchi bo'lib qolgan. O'g'lim orqali, o'g'limni kursga berganim orqali shunga qiziqib, o'zim ham Qozog'istonga o'qib, undan keyin Moskvaga borib o'qib, tajriba oshirib, hozirgi kunda shu sohada faoliyatimni yuritmoqdaman. Qanaqa boshqa sohalarga nisbatan aynan mental narxmetikada nima deydi, hammaga qiziq bo'lgan pul topish yaxshimikan? Moliyaviy jihatdan qaraydigan bo'lsak, qolgan sohalarga nisbatan aktivlari bor albatta. Lekin gap hozir aktivlarda emas. Gap bolalar xususida ketadigan bo'lsa, ulardagi o'zgarishlar, jismoniy, aqliy o'zgarishlarni ko'rib, ularni jahon chempionatiga olib chiqqandan keyin u yoqdagi taassurotlarni ko'rib, bu u aktivlarni bosib ketadi. Zo'r. Endi Nigora opa, aynan o'sha esingizda bo'lsa 2019-dagi bor franshiza olishimizda va siz o'sha Jonsen Funi treningida qatnashishingizdan oldin qanaqa darajada edingiz-u, o'shandan keyin qanaqa bo'ldi? Shu haqida bir solishtirib tushuntirib bersangiz, yurtdoshlarimizga ancha qiziq bo'lardi. Mayli. 2019-yil may oyida biz taklif bilan tushdik. Shu taklifga binoan biz Moskva shahriga borib, PAMA Global tashkillashtirgan treningga qatnashdik. Babakus Mental Arifmetika assotsiatsiyasi tashkillashtirgan treningda ishtirok etdik. Unga qadar to'g'ri har tomonlama Qozog'istondan yoki bo'lmasa qardosh respublikalardan ma'lumotlar olib, u yoqdan, internetdan olib faoliyatimizni yuritardik. Ozgina qiyinchiliklar bo'lardi, bolalarga qanaqa metodika orqali dars berish, mavzularni ketma-ketligi bo'lmasdi. Rosa qiynalardik, lekin mana shu treningdan keyin ko'rdikki, qanaqa plus aktiv tomonlari borligini biz guvohi bo'ldik. 2019-yil may oyida bo'lgan treningda o'sha Abakus kompaniyasi assotsiatsiyasi tashkillashtirgan, o'sha Rustam Bagaudinov tashkillashtirgan treningda PAMA Global xalqaro mental arifmetika assotsiatsiyasining katta o'qituvchisi o'sha Jonsen Fu bizga dars o'tdilar. Mental arifmetikani asl mohiyatini, asl nima ekanligini bizga tushuntirib berdi. Ungacha biz mental arifmetikani internet orqali yoki boshqa topilmalar orqali dars berib yurardik. Piratskiy materiallar deb. Shunaqa edi. Bundan keyin o'sha biz hamkorlik qilganimizdan so'ng mana bizga o'zini kitoblarini taqdim qilishgan. Mana bunaqa xalqaro darajada, xalqaro sifat, mana 3-ta kitob, mana shunaqa hamda metodikalar asosida har bitta o'rgan uchun alohida metodikalarimiz bor. O'sha metodikalar asosida biz ketma-ketlikda darslarimizni uzilmasdan, xato yo'l qo'ymasdan o'tamiz. Yaxshi. Esingizda bo'lsa 2019 gacha o'sha haligi piratskiy materiallarni izlardik har xil joylardan.
kim qanaqa ishlatar ekan deb turib izlab yurardik. Bu endi hamma o'quv markazida bo'ladigan holat edi. Ana endi bir o'zimizda ham bir metodikamiz bo'lsin degan maqsadda borib, mana mental arifmetikani chempionlaridan borib metodika olib kelganmiz azizlar. Mana hozirgi kunda ham o'quvchilar tayyorlayapsiz, ham mana o'qituvchilar yetishtirib chiqaryapsiz. Mana viloyatlardan kelib sizda o'qishyapti. Hozir mana yana murabbiylikka yana kurslarni e'lon qildik, ochdik. O'sha metodikamiz haqida nimalar deya olasiz? Sizga kelib o'qish uchun yoki sizga o'qigani bilan hozir ular ham balkim yurtdoshlarimiz piratskiy qilib turib, dastur olib turib o'qitib yurishganim juda ham ko'p hozir, to'g'rimi? O'sha piratskiydan ko'ra, ular mana hozirgi ishlatib yurgan materiallardan ko'ra sizga kelib, o'sha murabbiylikda o'qisa, nima yutuqlarga erishadi? Birinchidan, mental arifmetika deganda hozirgi kunda piratskiy variantlarni deysizmi, juda ham ko'payib ketgan. Ko'cha mental arifmetikalari deymiz, endi qo'pol tarzi, o'shalar rosa ko'p. Lekin asl mental arifmetika u umuman boshqa narsa. Mental arifmetika bu boladagi o'zgarishlar, ham jismoniy, ham aqliy o'zgarishlarni tartibga soladigan bir kurs desak ham bo'lmaga bo'lmaydi. Endi bizani o'qitadigan metodikalarimiz asosiy, ya'ni Xitoyda vatani bo'lmuş Xitoyda Pharma Global metodikalarga asoslanib dars beriladi. Qanaq qilib stolda o'tirish, qanaq qilib abakusda ishlash, qanaq qilib qalam ushlash yoki qanaq qilib misollarni tezlikda hisoblash, buni har birini biz diqqat bilan kuzatamiz hamda individual tarzda yondashamiz bolaga. Shuning uchun nimachi aytgancha platformamiz haqida bu bizga platformani taqdim qilishgan, chunki franshizamizning ichida platforma ham bor edi. Platforma, keyin kitoblar, hamma kitoblar azizlar piratskiy emas bizda. Aynan o'sha nimadan? PAMA assotsiatsiyasidan olingan kitoblar. Mana logotiplari tushirilgan Abacus kompaniyasi Mental Arifmetika Yevroosiyo kompaniyasining o'sha 22 ta davlatda filiali bo'lsa, o'sha filialdan O'zbekiston bo'yicha biz javobgar shaxsi sanalamiz hamda PAMA Global bilan hamkorlikda, ya'ni PAMA Global bu bilamiz eng katta mental arifmetika assotsiatsiyalaridan biri sanaladi. Bu David Liao ishtirokida ochilgan korporatsiya sanaladi. David Liao o'zlari shaxsan 40 yillik, 50 yillik tajribaga ega inson sanaladi mental arifmetika olamida. Xo'p, shaxsan o'zlarini qo'llaridan biz ko'p materiallarni qabul qilib olganmiz hamda ko'p ko'rsatmalarni olganmiz, o'quv jarayonida nimalardan foydalanishimiz mumkin ekanligini shaxsan o'zlaridan o'rganganmiz. Zo'r. Keling, yurtdoshlarimizga platformamizga ham kirib ko'rsatib bering. O'qituvchilar foydalanadi platformamizdan. Hozir kunda kichkina o'quvchilarimiz ham bemalol telefonlariga orqali kirib foydalanyapti. Hattoki ota-onalar uyda farzandlariga qo'yib berishyapti-da, platforma orqali uy vazifalarini bajaryapti. Hozir mana platformani ko'ramiz azizlar. Short mass course. Bunda asosan bola tezlikda hisoblaydi. Misol uchun bu yerda mana formulalari bor. Mental arifmetikada 34 ta formula bo'lsa mana. 5li formula akamizdan yordam olamiz deyishadi. Yordam so'rash kelgan o'rtog'imizdan dedi. Bu druk, ikkinchi formulamiz mana aralash formulamiz bor. Bir xonali, ikki xonali, uch xonali hamda to'rt xonali sonlarimiz keladi. Bu qatorlar soni. Uni kamaytirib ko'paytirishimiz mumkin bo'ladi. Bu raqamlar orasidagi interval shu. Mana, misol uchun mana. Mana, agar javobimiz noto'g'ri bo'lsa, o'zidan sekin qizil yonib, noto'g'ri ekanligini ko'rsatib beradi. Bu kalitsiya ekrani, ya'ni ekranlar soni. Xohlasak ikkita qilishimiz, ya'ni ikkita bolaga qo'yib berishimiz mumkin bo'ladi. Ha, buni o'qituvchilar katta ekran qilib, dars paytida ikkita bolaga, uchta bolaga qilib berish mumkin buni. 8 ta bolagacha mumkin. 8 ta bola. Mana aziz o'qituvchini dars o'tayotganda sizga platforma orqali dars o'tishingiz yana ham qulaylik, yana ham bir darsingizni sifatini oshirib beradi. Juda zo'r platforma. Buni o'sha PAMA assotsiatsiyasi tashkil tuzib chiqishganda ular Hamkorlari Rustam Bagaudinov hamkorligida o'sha tuzib chiqishgan Abacus kompaniyasiniki bu. Ikkinchi, buni imkoniyatlari juda ham ko'p.
Уже бізді мұраббилік курсымызды оқыген оқытушыларге платформадан доступ берілді ме? Албатта берілді. Қанақа тәртіпті? Оларға бір айдағында текенге пайдаланыш берілді. Аха, оқыш жарайонында платформамыздан бипіл пайдаланышады? Албатта, бипіл пайдаланышады болады. Кейінчәлік оларға уже екінші айдан, яна өзіге бонус тарихасы оқушы қош импонетіге меген болады. Яқшы, ана, айзы оқытушылар Mental Narfmitskani platforma bilan, original dastur bilan o'tishga nima deysiz? Demak, murabbiylik kursimizni bitirganlarga platformadan ham o'quvchilar uchun ham foydalanishga ruxsat beradigan joyimiz bor. Albatta. To'g'rimi? Ya'ni biz bilan hamkorlik shartnomasini imzolasa-da, O'zbekiston bo'ylab xohlagan o'quv markaz biz bilan hamkorlik shartnomasini imzolashi mumkin. Hamkorlik shartnomasida biz dasturlarimizni ulashamiz, platformadan foydalanishga dostup beramiz, ya'ni imkon beramiz. Yana nima afzalliklarimiz bor? Olimpiadalar qanday? Shu bilan bir qatorda mana ABAX kompaniyasi assotsiatsiyasi tashkillashtiradigan har qanday musobaqalarga, onlayn, offlayn musobaqalarga chegirmalar e'lon qilamiz. Aha, demak, bizning franshizamiz orqali bizga hamkor bo'lgan O'zbekiston bo'ylab qaysi o'quv markaz biz bilan hamkor bo'lsa, bizni franshizamiz orqali bemalol chegirma asosida olimpiadaga qatnasha oladi. Albatta. Tailandga qaysi yili bordilaringiz? Tailandga o'quvchilarimizni olib bordilaringiz-ku? Tailandga 2019 yil dekabr oyida bordik. 2019 dekabr, demak 2019 may oyida franshiza olgan bo'lsak, dekabr oyida musobaqaga chiqdi. Tailandga chiqishdi bolalarimiz. Bolalarimiz hammasi faxrli. Mana demak, aziz o'qituvchilar farzandlaringizni, o'quvchilaringizni chet el olimpiadalariga olib chiqishga sizga yordam kerak bo'lsa, biz bilan hamkorlik asosida ishlaydigan o'quv markazlarimiz o'quvchilarni bemalol chegirma asosida chet elga olib chiqish imkoniyati bor sizlar va onlayndagilarga ko'p vashi bemalol. Shunaqa. Kompaniya Mental Arifmetika assotsiatsiyalari yiliga kamida 2 martadan 4 martagacha musobaqa tashkillashtiradi. Bu ham onlayn ham offlayn ishtirok etish imkoniyati bor degan. Yaxshi. Xudo xolisa tez kunlarda mana mayda Moskvada yana musobaqalarimiz bor. May oyida Moskvada. Da. Zo'r. Qarang, platformada hozir mana misollardan tashqari yana nima imkoniyatlar bor? Bu misollardan tashqari mana flash kartalarimiz bor. Buni mental arifmetika o'qituvchilari juda ham yaxshi tushunishadi. Flash kartalar bu bolani tezligini oshirib beradi. O'sha abakusda qanchalik yaxshi ishlay olishi uchun yordam berishadi. Bu narsalar o'quvchilarga ham login parol bilan kirsa o'quvchilar ham foydalana oladi flash kartalar. Foydalansa bo'ladi. Hammasi tezlikni oshirish, diqqatni bitta joyga jamlash uchun mo'ljallangan. Mana shu hammasi qanaqadir nimalarda to'g'rimi? Hammasi imkoniyati, platformaning imkoniyati. Ko'rib turganimizdek plus minuslar mana birinchida plus minuslar. A endi уже boshlanadi ko'paytirish, bo'lish. Mana 2 xonali, 3 xonali, 4 xonali bemalol bola o'tirib ko'paytirib ishlab o'tirsa ham bo'ladi. Uyda shug'ullangan sari mana javoblari minutlar, sekundlargacha. Topa olmasa platformada shunaqa yosh bolaning yig'i ovozini qo'yib qo'yish kerak. Shunaqa ovozlar bor, yutsa boshqa mana bo'lish, bo'lishimiz ham bor, misol uchun mana. Buni ham ekranlari chegaralanmagan. Bitta emas, to'rtta, beshtalab ekranlarga qo'ysa bo'ladi mana. Minutlari, sekundlari mana pastda o'sha sekundlar ketgan. 5ta misolda 2 sekundda bola bajarganini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, faqatgina bu emas. Bundan tashqari mana bola уже charchasa, sekin mana abaks dance degan joyi bor. Bemalol jismoniy mashqlar bilan o'ynasa bo'ladi, raqsga tushish degan joyi ham bor. Aerobika, neerobikalari bor. Bemalol dam olsa bo'ladi. Mentali diktant. Bilamizki, o'qituvchilarimizda diktant nazoratchi olishadi maktablarda. Xuddi shunga o'xshash bizda ham nazoratchi bor. Lekin bizda u diktant deb ataladi. Mana mentalni diktant deyiladi. Bu 30 misoldan iborat. Mana darajalar ko'rsatilgan. Biz buni pasaytirib mana xohlasak 10 ta, endi kelgan o'quvchilarimiz uchun 10 ta, 5 ta qilib qo'ysak bo'ladi. Bemalol mun javoblar oxirida chiqib keladi.
diqqatimizni oshirish uchun, xotirani mustahkamlash uchun xotiraviy testlar ham bor mana. Raqamlarni eslab qolish kerak bo'ladi. Raqamlar sekinasi ko'payishni boshlaydi. Ha, eslab qolishga sekund beriladi. Ha, 1 sekund. Sekund ichida u eslab qolib yozish kerak. Ha, shunaqa. Mana sekinasi raqamlar ko'payishni boshlaydi. Bolani xotirasini sinaydi bu narsa. Qarang, Nigora opa, hozir mana ko'p ota-onalardan bizga shunaqa savol tushadi. Nima kerak mental arifmetika? Nima keragi bor? Ortiqcha xarajat ekan. Undan ko'ra matematikani o'qib qo'ysam bo'laveradi, ko'ringlar. Shuni ham bir yoritib beringda, o'zi yosh bolalarga necha yoshdan necha yoshgacha o'zi bu kurs va nima uchun kerak? Nima maqsadda o'zi bu kursni biz ochdik? Shu haqida bir gapirib beringlar. Mental arifmetika hozirgi kunda 4 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan bolalarni o'z ichiga qamrab olgan. 4 yoshdagi ham bemalol ishlata oladi. Shunaqa. Mental arifmetikani vatani bo'lmish shu Xitoyda biz ko'radigan bo'lsak, 2 yoshdan uje bolalar o'sha bog'chalarga, maxsus bog'chalarga borishadi, o'sha bog'chalarga uje ularga dars dastur sifatida qo'yilgan bu narsa. Ya'ni bog'cha yoshdan shug'ullanishni boshlashadi ular. Ha, ularda uje dasturda bor shu narsa. Albatta, maktab darsligi bu narsa kiritilgan. Dunyoning 52 ta davlatida shu maktab darsligi, bog'cha darsligi sifatida bu fan sifatida alohida kiritilgan. Bunga e'tibor juda ham jahon davlatlarida boshqacha qarashadi. Chunki bu bir vaqt o'zida miyamizning ikki qismini faol tartibda ishlashga undaydigan bir kurs deb atasak ham mubolag'a bo'lmaydi. Aha, bizda mana shuncha o'quvchi o'qitib kelyapsiz. Qanaqa o'zgarishlar sezdingiz? Ota-onalardan qanaqa rahmatlar eshitdingiz shu haqida? Xo'p, bolalarni birinchi bizni olib kelishganda bola injiq bo'lgan bolalarni ko'rdik. Qaysar, diqqati har joyda jamlanmaydigan, kelgan xotirasi past bo'lgan bolalarni ko'rdik. Va sekinasi hatto o'qituvchilardan ham eshitdik bu narsani. Matematika darslarida uje savolni oxirgacha, misol oxirgacha yozmasdan javobini birdan tezda aytib qo'yadigan bolalarni guvohi bo'ldik-da. Unaqa o'rgatmanglar, biz yozishga ulgurmayapmiz. Uje javobi tayyor bo'ladi. Qolgan bolalarimiz ulgurmayapti javob berishga. Uje matematikada qobiliyat yaxshi rivojlanyapti. Xotirasi mustahkamlanadi. Xotira mustahkamlanyapti. Logikasi oshayaptimi? Logikasi? Logika oshadi, tezligi ham oshadi. Tezlik oshayapti. Keyin o'quv markazlarimizda ingliz tilida yaxshi o'zlashtirmaydigan o'quvchilarda ham mental arifmetikaga kirgizishayotganini eshitdim. Bu qanaqa ta'sir qilyapti ingliz tilini o'rganishiga bolalarni? Ingliz tilini o'rganishiga ham diqqati bolaga mental arifmetika nima uchun kerak? Bu diqqatni bitta joyga jamlash hozirgi kunda ozgina muammo, chunki biz ko'rib turibmiz, hozir 21 asr, hamma joy texnika davri. Shuning uchun bolalarimizni ozgina chalg'iydi, telefonga, noutbuk, planshetlarga. Shu sababli diqqati bir joyda to'planmaydi. Bizani kursimizda diqqatni jamlay oladigan maxsus mashqlarimiz bor. Tezlikni oshiradigan, kelgan motivatsiya oshiradigan maxsus mashqlarimiz bor. Shu sababli yordami tegadi. Endi u yog'i sekret bo'lib qola qolsin. Zo'r, ha, mana o'zi bizni tomosha qilib turgan ota-onalar agar farzandini mental arifmetikaga bergan bo'lsa, hozir gapimizni tasdiqlab turishgan bo'lish kerak, xudo xolasa. Chunki juda ham ko'p yurtdoshlarimiz bizda mental arifmetikadan o'qib chiqib ketishyapti, ota-onalar farzandlarini berishyapti. Mental arifmetikada yaxshi o'qib, maktab darsliklarini ham yaxshi o'zlashtirayotganlarni guvohi bo'lyapmiz sizlar. Demak, bu soha, ya'ni mental arifmetika sohasi O'zbekistonga yangi kirib kelgan ekanmi? Bu chet elda ancha oldin ilg'orlab ketgan, ancha oldin bo'lgan, bizda O'zbekistonga kech kirib keldi. Adashmasam, mental arifmetika O'zbekiston 2016 yilda kirib kelishni boshlagan. Shunaqa. Uje Qozog'istondan kirib kelishni boshladi, to'g'rimi? Rossiyadan Qozog'istonga o'tdi, Qozog'istondan bizga kirib keldi. Shunda shu sohada ham aytsak, Qozog'istondan orqada ekanmizda. Shu narsa ham bizga Qozog'istondan keyin kirib ketdi. Shuni endi bizni kuzatib turgan o'qituvchilar bo'lsa, mana shu sohani O'zbekistonda yana ham rivojlantirishimizga hissangizni qo'shsangiz xursand bo'lamiz azizlar. Butun viloyatlar, hamma viloyatda, O'zbekistonning barcha viloyatida mental arifmetika sohasini rivojlantirishimiz kerak. Bu bizning farzandlarimizni, yoshlarni aqliy salohiyatini, logikasini rivojlantirishga yordam beradi azizlar. Xo'p, yana bitta savol bilan murojaat qilaman.
Bizni murabbiylik kursimizni tugatishgandan so'ng qanaqa sertifikat beramiz? Bu yurtdoshlarimizga juda ham qiziq. Bizni sertifikatimizni olib boshqa joyga ishlasak bo'ladimi? O'quv markaz ochsak bo'ladimi degan savol berishadi. Shu savolga keling siz javob bering. Qanday sertifikat beramiz? Yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, shu bizni hamkorimiz bo'lmoq Abacus assotsiatsiyasi hamda Pama Global assotsiatsiyasi tomonidan bizga bonus taqdim qilingan, ya'ni xalqaro miqyosdagi sertifikatni qo'lga kiritishimiz mumkin. Bu bitta emas, ikkita sertifikat sanaladi. Ya'ni mental arifmetikani ikki bosqichi bor, ya'ni Abacusda ishlash hamda mental hisoblash. Har biri uchun biz alohida sertifikat taqdim etamiz va shu bilan bir qatorda targetning maxsus sertifikatini ham beramiz. Ya'ni u bitta o'q bilan uchta sertifikat degani. Demak, bizda o'qiganligingiz to'g'risida biz sertifikat beramiz. Abacusning platformasida o'qiganligingiz uchun Abacusdan, PAMA assotsiatsiyasining sistemasidan foydalanib, u yerda o'qiganligingiz uchun xalqaro sertifikat. Mana sizga 3 tomonlama sertifikat taqdim qilamiz azizlar. Bu sertifikatni, demak, to'lovlari bo'ladi, bu o'sha kursimiz summasini ichiga kirgizilgan. Ya'ni biz o'sha franshizani kimdan olgan bo'lsak, ularga biz har bitta sertifikatni ulardan olamiz. Ya'ni imtihoni bor edi, adashmasam, u onlayn imtihon topshiriladi. Onlayn imtihonni topshirgandan so'ng o'sha Moskvadagi ofisdan, ya'ni bosh ofisdan, Abacus ofisidan sizlarga, demak, sertifikat chiqib keladi. Va bizda o'qiganingiz to'g'risi Target o'quv markazi tomonidan sertifikat qilib beramiz. Bu sertifikatni siz qo'lga kiritib, o'quv markaz ochishingiz mumkin bo'ladi. Mavjud o'quv markazlarda mental arifmetika yo'nalishini yo'lga qo'yib, rivojlantirishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Mana mental arifmetika bo'yicha barcha savollarni qamrab oldik degan umiddaman. Yana shu to'g'risida, shu mavzu to'g'risida qanaqa sizlarda savollar tug'ilsa, bemalol bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Biz yana sizga shunaqangi video qilib taqdim qilishimiz mumkin va to'liq informatsiya berishimiz mumkin. Murabbiylik kursiga bo'lsa, joylarimiz soni cheklangan. Juda ham qiziqayotgan bo'lsangiz, tezlik bilan ro'yxatdan o'tib yoziladigan bo'lsangiz, 1-martdan kurslarimizga start beriladi. 1-martgacha qabulimiz davom etadi azizlar. Lekin 1-martgacha bo'ladi deb ayta olmaymiz. Joylarimiz to'lgandan so'ng biz ushbu qabulni to'xtatamiz. Kimda kim qiziqsa, mana shunaqangi chet el platformasi orqali dars o'tishga, chet el dasturi asosida dars o'tishga qiziqsalaringiz, tezlik bilan ro'yxatdan o'ting azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.